Assalamu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Boran zapravka yanida bo'ladi. 200 kvadrat metr bo'ladi joyimiz. Yine girish qismining chap tarafida prixoshka zonalari, berib o'tirib bemalol choy ichib ovqatlanadigan joyi. Berinde esa xolodilnik qo'yibdilar. Gaz, svet, suvdan muammo yo'q. Hurmatli yurtdoshlar, berimizda yine ko'rib turganlaringizdan kuxnyamiz ham ajoyib bo'lib, chiroyli bo'lib turibdi. Joyimizda umuman gap bo'lish. Yanımızda sanucil. Ayak teleri kafel, dapatalıkadan kafel kılıngan. Chiroyli bo'lib, ajoyib bo'lib turibdi yine. Görüşleriniz mümkün. Yine girish kısmı çok ki bo'lib turibdi. Bu yanımızda ise katta bir zal tushgan, ullulik ham ullu yine ko'rib turganlaringizdan ajoyib bo'lib turibdi. Ayak teleri gilamlar tashalgan. Ayak telerimiz hamma yeri taxta polagan, hurmatli yurtdoshlar. Birimizde ise bu etip şimdi chiroyli etib remontini etik qo'ydi ekanlar. Yine ko'rib turganlaringizda şimdi ko'rinishda joyimiz 2 etaj bo'ladi, 200 kvadrat bo'ladi. Yerimiz yine sana ikinci etaja chiqqan. Bu yanımızda yine bir xonasi, ya'ni bu yerimiz detskiy komnatasi ekan. Sveti yine var ekan. Ko'rib turganlaringizda shkaflari var. Bu yanımızda yine bir xonasi, bu yanımızdan kichkina emas, katta tushgan, keng tushgan, yine ko'rib turganlaringizda ajoyib bo'lib turibdi. Bu yanında bir kichkina bog'i bor. Bog' qismi bu yan taraf. Eshiklar ham yaxshi sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Zinalarına ahamiyat verin, yaxshisidan qo'yilgan zinalari. İkinci qavatimizdan chiqdik. Yine ayak teleri hamma yeri taxta pol bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda berimizda spannisi, yani kattalarning spannisi desek ham bo'ladi. Konditsionerlari bor, spannilari, shkaflari qo'yilib turibdi. Yine mebelni akvayna bo'ladi, plus balkon ham bor. Balkona arka xonadan chiqiladi, hozir ko'rsatamiz. Berimizden bir o'tiradigan deb zati qo'ysa bo'ladi. Berimiz yine ko'rib turganlaringizda yine bir spannisi bo'ladi. Kichkina emas, bu ham katta keng tushgan. Spannilari bor aytib o'tdik. Berimiz reshotka qilingan, mebelni aynalari bor. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizning narxini keladigan bo'lsak, joyimizning narxi 799 milyon. Üstünde xudo xolasa gelip ko'rasizlar. Yoqsa olib beraverasizlar. Hammaga shunday yaxshi joylar olish nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.